Qadirdon hamyurtlar, Sankt-Peterburg va Moskvadan Qozog'istonga migratsion kartani yangilash uchun borib kelmoqni ixtiyor etsangiz, u holda sizga ishonchli yo'lovchi tashish xizmatlarini taklif qilamiz. Xizmatlar sizni qiziqtirsa, ekraningizda namoyon bo'lgan telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Assalomu alaykum, g'oyibona muxlis. Siz bilan yana o'zining yangidan yangi sizni qiziqtiradigan, eng antika ma'lumotlaringizni siz sevgan ardog'ingizdagi kanal turfa olam. Mavzu sarlavhasiga izoh kiritgan holda shuni alohida ta'kidlagan bo'lardiki, 2018-yilning 28-sentyabr kuni Iroq poytaxti Bag'dod shahrida mazkur mamlakatning aniqrog'i Iroqning 2015-yilda go'zali, ya'ni Miss Iroq tanlovini g'olibi bo'lgan Tara Fares o'z avtomobilida otib o'ldirilgan. Bunga esa mahalliy qonun posbonlari birinchilardan bo'lib, Iroqlik Tara Faresga ko'pdan buyon tahdidli gaplar yozib kelayotgan noma'lum yigitlarni aybdor deb hisoblagan. So'nggi aniq faktlarga ko'ra, Tara Fares Instagram'dagi o'z sahifasiga haddan tashqari ochiq, tushunadigan qilib aytganda, tanasini ko'rsatgan holda tushgan suratlarni joylagan. Bu esa iroqlik bir emas, yuzlab kishilarga haqorat bo'lib tuyulgan. Shu boisdan unga ko'p sonli kishilar tahdid bilan maktublar, rasmlar ostiga sharhlar qoldirishgan. Tahdidlar jiddiy tus ola boshlagandan so'ng esa Miss Iroq sanalmish Tara Fares oldin Amerika Qo'shma Shtatlarida, keyin esa bir necha yil Yevropada istiqomat qiladi va o'z faoliyatini model sifatida davom ettiradi. Bu arada u o'z faoliyatidagi ochiq-sochiq rasmlarni Instagramga joylab borishni ham unutmaydi. Islom dini vakillari ko'p sonda istiqomat qiladigan mamlakat vakilasining qo'llarida sigareta bilan tushgan rasmlari bizningcha iroqlik ayrim kishilarni bitib ketgan yaralarini yengilagan ko'rinadi. Xullas, Tara Fares Bag'dodga qaytgandan keyin Bag'dodda o'zining qimmatbaho avtomobilida noma'lum kishi tomonidan vahshiylarcha otib o'ldirilgan. Hozirda tergov ishlari juda jadallik bilan olib borilayotganini eslatgan holda navbatdagi ma'lumotga o'tamiz. Bu ma'lumotga to'g'risi o'zimiz ham ishonmadik. Keyin uni asli qayerdan va qaysi tilda tarmoqlarga joylanganini bilgach, hayron qoldik. Endi faktning o'zlari. 2018-yilning 25-sentyabr kuni Kolumbiyalik Antonella Padilla ismli ayolga nisbatan Kolumbiya politsiyasi qidiruv e'lon qiladi. Bunga esa o'sha Antonellaning quyidagi ish sabab qilib ko'rsatiladi. U bundan 9 oy muqaddam eri bilan janjallashib qoladi va erini yo'qotishdan qo'rqib, o'zini homilador bo'lgani haqidagi yolg'on xabarni eriga xushxabar sifatida yetkazadi. Buni qarangki, eri ham, erini oila a'zolari ham bunga ishonishadi. Oradan vaqt o'tgach esa, aslida yostiqdan homiladorligi bilinib qolmasin uchun u eridan yiroqlasha boshlaydi. Qay tarzdaligini tushunganingizdan xursandmiz. Xullas, Antonella erini amallab bir necha oygacha yoniga qo'ymaydi. Bu arada esa uning tug'adigan vaqti yetib keladi va tabiiyki, u yana aktrisaligini namoyish etadi. Tug'ruxonaga eri ishdaligi paytida yo'l olgan Antonella eriga noma'lum kishilar hujum qilib, uni bolasini tug'dirib, o'g'irlab ketishdi deya yangi-yangi ertaklar aytib beradi. Uning ertagi esa tug'ruxonada tugaydi. Shifokorlar bu ayolni tug'ish u yoqda tursin, umuman homilador bo'lmaganligi haqida eriga xabar qilishadi. Shu ayoldan darak yo'q. Aniqrog'i Antonella tug'ruxonadan hech kimga hech narsa demay g'oyib bo'lgan. Ana kerak bo'lsa, bunga qoyil qolmay iloching yo'q. Tasavvur qiling, 9 oy beto'xtov rol o'ynash bu hamma aktrisalarning ham qo'lidan kelavermasa kerak. Amerikalik olimlarga tegishli bo'lgan hozir biz aytadigan yangilik bizningcha dunyo tibbiyotida ham yangilik sanalsa kerak. Mana fakt. Amerikaning Maryland shtati tarkibidagi Bethesda joylashgan Amerika saratonni o'rganish milliy markazining doktorlari yaqinda ko'krak saratoniga chalingan bemorni diqqat qiling, butunlay davolashga muvaffaq bo'lishgan. Judy Perkins ismli bu ayol aslida ko'krak saratonining eng so'nggi bosqichini boshdan kechirgan. Aniqrog'i, o'limini kutayotgan kishilar ro'yxatida birinchilardan bo'lgan. Tadqiqotchi shifokorlarning ma'lumotlariga ko'ra, Judyga kimyo terapiyasi ham umuman yordam bermay qolgan. Keyin esa olimlar undagi saratonning o'zidagi to'qimalar ustida izlanishlar olib borishadi va shunga amin bo'lishadiki, Judyni davolasa bo'ladi. Taqdirni qarangki, Judy Perkins o'zidagi ko'krak saratonidan 8 haftadan keyin umuman xalos bo'lgan. Uni shifokorlar 22 oy nazorat qilishgan. Keyin esa Judy Perkinsda saraton umuman aniqlanmagan. Dunyoning qaysi burchagida bo'lmasin, barcha insonlarga cheksiz sog'liq tilagan holda roligimizga xotima yesaymiz. Turfa olamda qoling. Siz bilmagan, biroq bilishni istagan ma'lumotlar hali oldinda.